7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar minishi mumkin bo'lgan velosipedlarimizdan sotuvga olib kelib qo'ydik. Endi sizlarga buni ma'lumotlarini bitta bitta tanishtirib o'tamiz. Endi birinchi xususiyati, oldi tomon, oldi ballonlari yangilangan formatda bo'ladi. 20 ga 3li ballonlardan joylashtirilgan. Oldi apparatlar original apparatdan qo'yilgan va oldi vilkalari, ko'rib turganingizdek, oldi qanotlari nikkel bo'ladi. Oldida stoplari mavjud va rullari ancha katta dizaynda qilib ishlab chiqarilgan boshqalarga nisbatan. Endi bunda o'zining maxsus steringlari ham mavjud. Egarlarga kelsak, oldingilardanda yumshoqroq egar ishlatilgan bular uchun. Mana, yumshoqligini ko'rib turibsizlar. Endi kraskalari original kraskalardan bo'ladi. Charxlari, charxini o'qi va pedallarigacha nikkeldan, nikkel pedaldan qo'yilgan. Endi keldi, hali hech qancha yurmadi hali. Orqada va oldida stoplari mavjud. Buni rul tomoni tepaga pastga bo'ladi. Buda orqa tomonlari ham tepaga pastga bo'ladi. Egar va rul tomonlari xohishga qarab tushirib yokida ko'tarib olsalaring bo'ladi. Endi bu variantimiz motorli varianti bo'ladi. Buni ballonlari bunga nisbatan kattaroq dizaynda qilib ishlangan. Oldida original apparatlar, qosqonlari nikel qosqondan qo'yilgan. Oldida stoplari mavjud. Ballonida bunda ham jiring jiring vositalari bor va oyog'ida ham qo'lda tormozlari mavjud va bu tomonidan egarni регулировка qilsa bo'ladi, ya'ni tepa pastligini регулировка qilsa bo'ladi. Orqalarida stoplari mavjud. Endi buni narxlariga kelsak, kommentariyada narx so'zini yozib qo'yasizlar. Narxlarini bitta bitta tanishtirib o'tamiz. Keyingi videolarimizgacha sog' bo'linglar, salomat bo'ling.